Hech e'tibor berganmisiz? Hayot yo'l ayrimlariga, kesishmalariga va burilishlariga to'la. Minglarcha marta qaror qabul qilamiz. Bo'ldi, mani yo'lim bu deb bir to'xtamga kelamiz. Keyin esa yana bir yangi kesishma, burilish oldimizdan chiqadi. Va biz yana qayta-qayta yangi qarorlar qabul qilishga majbur qolamiz. Oxirida bo'lsa, mana shu tanlovlarimiz bizni biz qiladi. Ba'zan o'sha tanlovlarimga qarab hayratla yoqa ushlayman. O'sha paytdagi meni ajablantiradi. Lekin hayot yangi qarorlar, tanlovlar qilishimizni kutib davom etadi. Nima bo'lganda ham yurishga majburmiz. Va shuni unutmaslik kerakki, bu yo'llarda biz bir marta yuramiz. Probasi, ikkinchi shansi, repetitsiyasi yo'q.